Hurmatli kursimiz ishtirokchilari, hurmatli o'quvchilarimiz, albatta ko'pchiliklarda, ya'ni albatta meni tanimaydigan yangi kursimiz a'zolari bo'ladigan bo'lsa, albatta savol tug'iladi. Ya'ni bu degani, bu ekspert kim? Ya'ni men haqimda albatta to'liq informatsiya so'rashadi. Bunga keladigan bo'lsak, hozir o'zim haqimda bu bo'limda aytib o'tmoqchiman. Men o'zim tanishtirib o'tadigan bo'lsam, ismim Bunyodbek Rahimbayev, hozirda o'zimdan ko'p onlayn biznes sohasida, ya'ni umuman olganda biznes sohasiga kirib kelganimga 5 yildan oshdi va onlayn biznesga, ya'ni biznes emas, onlayn biznes sohasiga kirib kelganimga esa 1 yildan oshdi. Va bunga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda o'zimning kasbim oladigan bo'lsam, prodyuserlik, ya'ni prodyuserlik bu onlayn maktablar, onlayn kurslarni rivojlantirib beruvchi kasb egasi hisoblanadi va shu bilan birga komanda, jamoani boshqarish, ishchi xodimlarni boshqarish shu tarkiblar ichiga kiradi. I albatta buning ichida CRM menejer va internet marketing kanaka ba'zi bir kasblar ham buning ichiga kirib ketadi. Endi bu haqda aytib o'tadigan bo'lsam, endi YouTube bo'yicha keladigan bo'lsak, men o'zim haqimda ko'plab onlayn kurslar, o'zimni ekspertlarim ham bor, ko'plab psixolog biznes trenerlarimiz ishlayman va o'zimni onlayn kurslarim ishlab chiqqanman, Telegramda biznes euro yaratish va YouTube bo'yicha bundan tashqari prodyuserlik va boshqa kurslarimiz bor. Bundan tashqari jamoamiz bilan oldin aytib o'tganimdek, internet marketing, ya'ni internet marketing kurslarini ham yaratib o'tganmiz, chiqqanmiz va hozirgi kunda YouTube kursimizni, ya'ni YouTube'ni ishlab chiqishda asosiy maqsadimiz bu. Hozirgi kunda YouTube'ga talab juda ham kuchli. O'zbekistonda albatta talab hozir endi rivojlanib bormoqda. Onlayn talab, onlayn kurslarga, vloggerlik, YouTube'ga, asosan ijtimoiy tarmoqlarga O'zbekiston mamlakatimizda endi rivojlanib boryapti va bunga talab juda ham kuchli YouTube'ga va YouTube'ni eng oson tomonlari va yaxshi tomonlari bo'lgani uchun YouTube'ni O'zbekistonda mamlakatimizda o'zbek vloggerlarni ham endi kuchli ko'plab bo'lishlarini xohladik va mana shu kurslarimizni ishlab chiqdik. Va kursimiz bo'yicha keladigan bo'lsak, kurslarimiz haqida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, ya'ni bu mana shu YouTube kursimiz haqida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, albatta kursimizda beriladigan bilimlarni o'rgangan holatda, ularni amaliyotda qo'llagan holatda albatta kursimizni tugatgandan keyin ham va bu kursimiz davomida ham albatta sizlarga baraka topib, yaxshi natijalarga erishasiz degan umiddaman va bundan xursand bo'laman. Kursimiz bo'yicha albatta kursimiz bo'yicha, ya'ni kursimiz oxirida albatta to'lagan pulingizga rozi bo'lgan holatda, albatta bu kursimizda rozi bo'lgan holatda izoh, chiroyli izohlarni qoldirib o'tasiz degan umiddaman va bulardan juda ham xursand bo'laman. Albatta do'stlaringizga ham taklif qilsangiz, bundan juda ham xursand bo'laman, chunki bizning maqsadimiz YouTube bo'yicha ko'plab insonlarga informatsiya, bilimlarni yetkazib, ularni ham yanada kuchli harakat qilishiga va vloggerlik darajasiga yetishiga yordam berish. Va bundan tashqari, albatta YouTube'da faqatgina vloggerlik emas, boshqa maqsadlar, ya'ni yaxshi maqsadlarda ham foydalansa bo'ladi. Bularni ham kursimiz davomida sizlarga to'liq ma'lumot berib o'taman. Keyin YouTube'ni eng yaxshi qiziqarli tomoni shuki, va YouTube'ni yaxshi ko'radigan tomonim shuki, YouTube, ya'ni YouTube bo'yicha keladigan bo'lsa, YouTube'ning imkoniyati juda ham keng. O'zbekistonda, umuman dunyo bo'yicha YouTube platformasi imkoniyati juda ham keng. Ya'ni bu kanakada sizga ofis yoki kanakadir mesta yoki kanakadir xona katta kichikligiga e'tibor bermaydi. Ya'ni siz xohlagan joyingizda, xohlagan ko'chada bo'lasizmi, shahar aylanishga bo'lasizmi yoki bo'lmasam uyda o'tirgan holatda o'tasizmi yoki xohlagan o'zingiz ofisingiz, ish joyingizda YouTube'dan uning platformasini foydalanasizmi? Farqi yo'q, sizni xohlagan joyingizda video so'mga kirgan holatda platformaga video joylashingiz mumkin. Va bundan tashqari albatta YouTube siz inson tilamaydi, ya'ni mana bu inson YouTube ga loyiq ekan, mana bu inson YouTube ga loyiq emas, bu biznesmen yoki bu biznesmen emas, yo bu vlogger deb YouTube inson ham tilamaydi. Bemalol xohlagansiz, siz noldan boshlab kirib kelyapsiz, albatta bu sizga to'liq ochiq YouTube hisoblanadi. Va bundan tashqari YouTube ga joylagan videolaringizni barchasi ochiq yuritishingiz kerak. Yuritgan holatda siz barchasini joylay olasiz, ya'ni kanakadir televizorga, televideniyalarga o'xshagan holatda kanakadir videolarni qisqartma yoki kirib qoladigan joylar bo'lmaydi. Bemalol YouTube ga joylaysiz. Prosta bu yerda siz albatta YouTube'ga siz foydali, insonlarga bilim ulashgan holda foydali va qiziqarli, insonlarga yaxshi kayfiyat ulashadigan videolarni joylab borsangiz bo'lgani. Va bundan tashqari albatta YouTube doim, siz xohlasangiz YouTube'da doimiy tarzda ishlagan holatda uda daromad ko'rishingiz mumkin, biznes qilishingiz mumkin. Xohlasangiz YouTube'da qiziq, o'zingiz qilik hobby sifat yuritishingiz va uni xohlagan paytingizda video o'tirgan holatda yoki o'zingizni bekor qolgan holatda bemalol videolar qilgan holatda hobbingiz qilib shug'ullanishingiz mumkin. Xohlasangiz daromad ko'rishingiz mumkin. Bu albatta o'zingizni talabingizga bog'liq. Va bundan tashqari albatta yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Albatta siz vlogger bo'lmoqchimisiz, albatta siz buni erkin yuritishingiz kerak. Va plus yana bir narsa aytib o'tishim kerak, biznes. Ya'ni siz biznesga kirib keldingizmi? YouTube sohasi bo'lsa, onlayn biznes yoki kanakadir
biznes bo'lsin, farqi yo'q. Biznesga kirib keldingizmi, siz albatta tanqidlar, bu albatta buni o'zingiz bilasiz, tanqidlar, qarshi fikrlar, izohlar, boshqa-boshqa salbiy fikrlar bo'lib o'tadi. Albatta bu do'stlaringiz atrofida, atrof muhitingiz, do'stlaringiz, oila a'zolaringiz, ota-onangiz ham bariga qarshi chiqishi mumkin. Bunga keladigan bo'lsak, siz faqatgina mana shu YouTube'ga kirib keldingizmi? Albatta bu yerda siz e'tibor bilishingiz kerak. Albatta insonlarga yaxshi bilim beradigan, yaxshi foydali ma'lumotlarni, yaxshi kayfiyat ulashadigan, yaxshi bilimlarni beradigan videolarni joylab borasiz degan maqsadli videolarni joylab borasiz degan umiddaman va bularni bemalol YouTube'ga kirib kelsangiz bo'ladi. Ularni fikriga e'tibor bermasdan. Nima uchun buni aytyapman? Nima uchun negada men biznes yosh bo'lishimga qaramasdan Allohimga behisob shukur maqtanish emas, men biznesda kirib kelganimda 5 yil oldin kirib kelganman, ya'ni 15 yoshimda biznes boshlagan bo'lsam, 15 yoshimdan hozirgacha 20 yoshimgacha albatta biznesda qilib kelgan bo'lsam, barchasida albatta pastu balandini, muvaffaqiyatsizlik, omadsizlik, muvaffaqiyat barcha-barchasini ko'rdim va menga nisbatan oila a'zolarimdan ham qarshi fikrlar keldi va albatta oila a'zolarimdan ham, ota-onamdan ham qarshi fikrlar kelgan biznes sohasiga kirib kelishimga va shuning uchun aytib o'tyapman. Bu yerda albatta sizda qarshi fikrlar bo'ladi va bularni siz maqsadingiz aniq va yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, albatta siz bunga qadam tashlashingiz va bemalol yuritishingiz mumkin. E plus inde bu yerda albatta ota-onangiz ya'ni sizga qarshi chiqishi mumkin. Bunday holatda albatta siz ota-onangiz ko'nglini og'ritmagan holatda, ranjitmagan holatda albatta yaxshi niyatda tushuntirib, albatta men bunga qiziqyapman va bu yo'nalishga o'zimni sinab ko'ray, agarda o'xshasam men rivojlanib ketaman, agar o'xshamasa boshqa yo'nalish topaman degandek qilib, shunday qisqacha qilib, ya'ni ota-onangiz ko'ngliga tegmagan holatda tushuntirib o'tishingiz kerak bo'ladi. Va bundan tashqari men ko'plab biznes hayotida ko'rdim, ya'ni shunday holatlar bo'ladi, inson biznesga kirib keldimi albatta sindirishga urinishadi, bunaqa holatlar ko'p bo'lgan, qarshi fikrlar, negativ fikrlar ham keladi, sizga yaxshi niyat bilan harakatlanyapsizmi, albatta sizga nisbatan qarshi fikrlar keladi, bularga e'tibor bermasdan albatta o'zingizni maqsadingiz, niyatingiz yaxshi bo'lsa, maqsad aniq bo'lsa albatta shu qadam tashlang va amaliyotda bu YouTube sohasiga bemalol kirib kelishingiz mumkin. Va bundan tashqari albatta YouTube kursimizda sizlar uchun, ya'ni maxsus sizlar uchun juda ham katta bilimlar, ajoyib-ajoyib bilimlarni va bundan tashqari ro'yxatini ularni tuzib qo'yganman. Albatta bularni kursimiz davomida sizlarga printetin video dars qilib, как презентация и плюс yoki yuzma yuz videoda ko'ringan holatda albatta bemalol barchasini berib boraman albatta. Va amaliy darslarimiz ham bo'ladi, chunki bu yerda o'sha kanalga YouTube shablon tayyorlash, обложка и плюс boshqa darsliklar ham bo'ladi albatta. Amaliy darslarimiz ham juda ham ko'p, xudo xolasi ham albatta barchasini darsimiz, kursimiz davomida berib boraman. Va albatta bu yaxshi niyat bilan kursimiz tugagandan keyin ham albatta siz o'zingizni kursimiz davomida bo'lsin, kursimiz tugagandan keyin bo'lsin, albatta siz bu yerda sizlarda shuni kutib qolamanki, o'zingizni bir haftada 2-3 videolarni joylashingizni, ya'ni YouTube kanalingizni ochgan holatda ularga joylashingizni kutib qolaman va bundan xursand bo'laman. Ya'ni siz bu yerda 2 ta 3 ta haftada 2-3 ta video joylab, bu o'zingizni qaq videongiz bilim berilishgan yoki yaxshi kayfiyat berilishgan yoki o'zingizni talantingizni innovatsion holatda talantingizni tomoshabinlarga yaxshi niyatda va ko'rsatishingizni tilab qolaman va bularni taqdim qilishingizni kutib qolaman. Bundan juda ham xursand bo'laman. Va albatta kursimizni oxirida, ya'ni kursimni tugatgandan keyin inshaalloh bu kursimizdan keyin ko'plab video bloggerlar, ya'ni vloggerlar chiqishini umid qilaman va bundan kutib qolaman. Sizlar bilan Bunyod Kirahimboyev bo'ldi. Keyingi darslarda görüşgünce.